Qo'qon shahrida ehtiyojmand fuqarolar doimiy daromad manbai bilan ta'minlandi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov sektorlar rahbarlari ishtirokida ijtimoiy ro'yxatlarda turuvchi bir qator fuqarolarga tikuv dastgohlarini beg'araz yordam sifatida topshirdi. Shahar hokimi davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida aholining ijtimoiy muhofazasiga qaratilgan e'tibor xususida ma'lumot berib, yangi dastgohlar fuqarolarning ijtimoiy holatini yaxshilashga xizmat qilishiga ishonch bildirdi.